payg'ambarimiz alayhissalomni hadislari Tirmizi rivoyat qilgan hadis jannatga eng ko'p kiradigan odamlar taqvodor va odobi chiroyli odamlar degan ekanlar jannatga eng ko'p kiradigan odamlar taqvodor va xulqi chiroyli odamlar degan ekanlar va boshqa bir hadislarda aytgan ekanlarki xulq egasi ya'ni chiroyli odob egasi kunduzi soim kechasi qoimlarni darajasini topadi degan ekanlar kunduzi soim degani ro'za tutuvchi kechasi qoim degani tahajjudga turuvchilar degan bu degani kunduzi ro'za tutib -tă, kechasi tahajjudga turib odobi chataq odamdan ko'ra kechasi uxlab kunduzi nafl ro'zalar tutmay yurganu lekin odobi chiroyli odamni maqomi baland degan